Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Bugun xudo xolasa yana ovga chiqdim. Bugun sazanlarda ovlashga harakat qilamiz. Sazanchalarda ovlashga harakat qilamiz do'stlar. Shu o'tgan bundan oldin 2 ta 3 ta video oldin kelgan joyimga keldim. Hali ham suv past, unaqa baland emas. Mana suv kam qaranglar. Suv rosa ham past, lekin shunda ham ov qilamiz do'stlar. Chunki shuncha yo'ldan keldim, ov qilaman deb qaytib ketsam bo'lmaydi, yo boshqa joyga borsam ham bo'lmaydi. Mana shu yerda ov qilamiz do'stlar, xudo xolasa. Bo'lmasa videoni kuzatib boringlar, xudo xolasa qiziq bo'lishi kerak. Harakat qilamiz ov yaxshi qilishga. Agar do'stlar videomiz sizlarga yoqsa like bosib qo'yinglar. Kanalimizga obuna bo'lmagan do'stlarimiz bo'lsa agar baliq ovga qiziqqan, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangidan yangi videolar yuklab boraman, kuzatib borasizlar do'stlar. Bo'lmasa men hozir boshlayman. Qarmoqlarim tayyor. Hozir bitta tashlaymiz do'stlar. Ketdik, bo'lmasam boshlaymiz. Do'stlar, mana shu qarmoqdan boshlaymiz. Hozir montajlarini shu yerda qildim. Uyda boshqacha montajda olib keldim uydan. Hammasini donka qilgandim. Hozir endi mana bu yerda donka unchalik ish bermaydi. Agar sal suv ko'proq bo'lsa ish berishi mumkin, lekin bunaqa kam suvda ish bermaydi. Shuning uchun karmushka qilib yasadim. Do'stlar, xudo xolasa foydalanib ko'ramiz hozir. Bo'lsa men hozir yemlarini joylashtiraman, keyin qarmoqni tashlaymiz. Bu taraflarga tashiyman. Ko'ramiz keyin qanaqa baliqlar tutamiz ekan bugun. Xullas, qarmoqimiz tayyor. Men uchuncha uzoqqa tashamayman, mashetlar ham bo'ladi. Mashetdan turib tashlasam ham bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Lekin suv undaqa ko'p emas. Baribir ham chiqish kerak do'stlar. Ochib qo'yamiz katushkani. Mana do'stlar, xudo xolasa bitta qarmoqimiz tayyor. Endi mana bu yerda yana bittasi bor. Buni ham, ya bunisi emas, bitta ekan. Bunisini ham xudo xolasa tayyorlab olamiz. Bu montajlari hali qilganim yo'q, endi qilaman hozir. Xullas do'stlar, buni ham tashlaymiz. Ikkita qarmoq yetadi, uchinchisini o'zgartirmay qo'yaveramiz. Xudo xolasa ikkitasi yetadi do'stlar. Bo'lmasa hozir buni ham to'g'rilab olaman-da, keyin yana videoni davom ettiramiz. Do'stlar, xullas bunisi ham tayyor. Shuni ham tashlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Lekin xamir sal yumshoqroq bo'lib qolibdi. Menimcha quyoshga shunaqa bo'lib qoldi. O'zimning o'ylashim bo'yicha-da. Xullas do'stlar, mana qarmoqlar tayyor, xudo xolasa. Ikkita karmushka, bitta poplovkani naryoqga tashlab qo'yganman. Hozir borib ko'ramiz. Vaziyat qanaqa nima. Hozir mayda tortyapti. Zo'r tortmayapti-da, mayda tortyapti. Kuzatib boringlar, bo'lmasam davom etamiz. Xullas do'stlar, bu joyda ozgina o'tirib ko'rdim, cho'ta bo'lmayapti, cho'ta o'xshamayapti.
boshqa joyga ko'raman. Lekin baliq yurganga o'xshaydi-yu. Juda tortmayapti. Balkim ozroq vaqt bordir. Tavakkal qila olmayman do'stlar. Xullas boshqa joyga boraman. Ko'ramiz hozir yana. Bironta joyga to'xtasam, yana videoni davom ettiramiz. Hamma narsani yig'ishtirib oldim, ketyapman xullas. Do'stlar. O'xshaydi. Sazanchami? Bu sazancha. Yaxshigina sazancha. Joyni do'stlar tanishtirishga ham ulgurmadim. Hozir tashlagandim. Sirasi tortib qoldi. Yaxshi sazancha. Yaxshigina, hozirgina joylashdim mana shu joyga. Nasoslar ishlab yotibdi. Joy lekin o'rtacha bo'ladi. Bitta baliqchamiz bor hozir. Bittadan bor ekan. Shuni tiqib. Hozir mana unga yana ozgina chuvalchang qo'shaylik. Chuvalchangga kamayib qolganday bo'ldi do'stlar. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'ladi, hozircha bitta bor. Lekin bu joyda hozir endi birinchi marta keldim. Lekin ko'pchilik o'tirgan ekan, baliq yuradigan joy ekan, chunki bildim baliq yuradigan joy. Suv ko'pligida menimcha yaxshi bo'lsa kerak. Hozir endi sal suv kam. Shunda ham hozir bitta sazancha chiqdi, ko'rdilaringiz. Mening to'xtashim sababi do'stlar, mana bu yerda bitta ariqcha bor ekan. Shu ariqchada ilon balig'i yurgan ekan, shuni ko'rib to'xtadim to'g'risi. Mana bu ariqchada. Bilmadim hozir turibdimi yo'qmi. Shu yerda yuradi hozirgina. Bormayman, baliqcha agar bo'lib qolsa keyin borishim mumkin. Hozir bormay turaman, cho'chitmaslik uchun. Do'stlar, xullas mana shu yerda biroz ko'ramiz, chunki hozir bitta natija bo'lgani uchun hozirroq ko'ramiz shu yerda. Tashladim. Sizlarga bu kameramni olib tovani o'qib joylashtirgunimcha o'zi tortib qoldi. Sirasi kamerani yoqib keyin ko'rsatdim. Xudo xolasa bitta bor endi. Yaxshi bo'lib qolsa kerak, kuzatib boringlar, bo'lmasa davom etamiz. Bo'ldi do'stlar, mana uni yaxshi tortyapti chota. Qancha olib kelib qo'yibdi. Plityonka mana kelib qolibdi. Xo'p, nima bo'lsa ekan endi, yaxshi tortyapti lekin. Bismillahirrohmanirrohim. Chiqib ketdimi ekan, chota boshqacha kelyapti. Bu yo'q do'stlar, sazanchami, qanaqa bir karaschami? Xullas.
Sazancha ekan, maydaroq. Shunaqa sazancha do'stlar. Tashaveramiz, kerak emas bizga. Bizga kattalari kerak do'stlar, kattalari. Xullas Instagramda do'stlar bitta shunaqa baliqchani ushlab olibdi-da, bir bola, endi bilmayman kim u. Qayerda turadi bilmayman, unisi menga qorong'u. Ha deb trofey deydi-da. Yaxshi deb qo'ydim. Do'stlar, mana yana joylashtirib qo'ydim joyiga. Hozir yaxshi, ana bitta yaxshiroq sazancha, keyin mana hozir maydaroq sazan. Bu mana yana tortyapti. Buncha mayda baliq ham ko'pda bu yoqda. E'tibor qilmaymiz. O'zi tortadi, bilintiradi o'zi. Bu yoqqa qarab olib keladi. Davom etamiz do'stlar. Do'stlar, mana buni yaxshi tortyapti. Bo'shab qoldi-da cho'ta. Maydarog'i bormi deymanda. Tortib olib ketyapti qayergadir. Bu maydarog'i bor shekilli. Sazancha do'stlar. Dahshat elanibdi. Hozir buni nimasini ko'ramiz. Yana nasos ishladi. Tursin do'stlar, buni chuvalchang qo'yaman hozir. Chuvalchangini yeb ketdi. Yaxshi chuvalchang qo'yib, xo'p, katta ekan. O'sha ham katta chuvalchanglarim bor. Qo'ng'iroqchasini qo'yib qo'yamiz. Jigarlar nimadir yaxshi tortyapti. Bilindimi yo'qmi bilmayman, lekin hali. Hozir ko'ramiz. Bu turganga o'xshaydi. Bu yana maydaroq shekilli-da. Yo'q, hech narsa yo'q lekin. Bor ekan. Oq baliqcha do'stlar. Mana shular yeyapti-da hozir hamma narsani, xamirda ham. Lekin yomon ilinibdi jag'im tagidan. Xamirda ham lekin urib ketdi. Xamir mana kam qolibdi juda ham. Chuvalchangni aytmasa ham bo'ladi. Narigisi lekin hozircha jim. Hozir ko'ramiz. Hozirroq xamiri bor, hozir shuni ham yeyishsin birato'la, keyin boshqasini qo'yaman. Xamir do'stlar
do'konda kechagi buxanka bor ekan, unchalik o'xshamadi. Yangisidan yaxshi bo'ladi. Eskisidan o'xshamaydi unchalik. O'shaning uchun yumshoq bo'lib qolgan, shuning uchun tez-tez yeb ketyapti. Hozir yana tashladim, endi ko'ramiz, xudo xolasa. Yaxshisi bo'lib qolar, yaxshi natija bo'lib qolar. Kuzatib boringlar. Do'stlar, yana mana qarmoqchamiz, yaxshi tortyapti. Bu hozir o'tiribdi shekilli. Yana bilmadim. O'q bor ekan. Sazan shekilli do'stlar. Urushidan hoppa, sazan. Pastga tushsak loymasmikan? Amur ekan do'stlar. Hoppa. Beli amur ekan. Sho'rchanga yaxshi. Bunda qattiq urmadi. Beli amurlar zo'r urish kerak, bilasizlar, qattiq tortish kerak. Lekin unaqa urmadi. Maydada. Yarim kilo 600 grammlar atrofida. Kapıda. Hop. Dostlar. Sazan ha. Yaxshi sazanchaga o'xshaydi. O'zini tutishidan. Hoppa do'stlar. Yaxshi sazancha. Do'stlar. Papoqda o'tirib ishlab qo'ydim-da. Baliqchamiz yana bittaga ko'paydi. Sazancha do'stlar, sazancha. Yuribdi, cho'ta donkamga tushmayapti-da. Yaxshi sazancha. Sazanchalar ko'paysin. Aytdi. Zingir bo'lyapti. Boydan beri tortyapti buni. Unda maydaroq tushib qolgan bo'lsa kerak. Ko'ramiz hozir. Hop, hech narsa yo'q.
Oq baliqlar ham bo'lishi mumkin. Ko'rsanglari joyida. Mana ularni ko'raylik. Suv lekin past. Suv past do'stlar. Kam. Shunda ham endi ilinyapti lekin. Maydasi, kattasi yo'qda. Kattasi baribir chuqur joylarda bo'ladi-yu. Yo'q juda. Do'stlar yaxshi sazanga o'xshayapti. Popolovka. Qarmoq. Ya, mayda ekan do'stlar. Hoppa. Shunaqa sazancha. Maydaroq ekan do'stlar. Lekin do'stlar ketish ehtimolimiz ham bor, chunki havo birdaniga yomon bo'lib ketdi, aynib ketdi. Shunga ketib qolishimiz ham mumkin. Yomg'ir yog'arishi mumkin do'stlar. Katta ehtimol bilan. Chunki qaranglar, qora bulutlar gumbur-gumbur, xullas. Momaqaldiroq. Ko'ramiz, hozir yana 1-2 marta tashay, agar vaziyat og'irlashsa ketamiz. Nimadir keldi mana unga. Ho. Qanaqadir baliq. Yaxshi tortyapti. Do'stlar, yaxshi baliq. Yaxshi baliq o'xshaydi. Nisbatan yaxshiroqda. Yarim kilolar bor. Endilikda ham joyiga qo'yapti. Charchab qolsa kerak. Do'stlar, buni sazon desa bo'ladi. Moshina ilingan ekan. 700-800 grammlar atrofida jigarlar, sazon. Kelib qoldi hozir. Uploadga ham chiqdi. Olib ketayotganga o'xshayapti-da. Hop. Ya maydaroq ekan hozir. Sazanchamizni sog'olaylik keyin. Yaxshi sazan mana bo'lar ekan, shunaqasini qilsak. Hozir bunisini ko'raylik, Popolovdagini.
Oq baliq. Kattasi. Kerak emas. Popovka keldi-da. Hozir do'stlar yana bir marta tashiyman. Ko'ramiz hozir. Vaqtdan bo'lib qoldi lekin. Ancha kecham bo'lib qoldi. Hozir bitta tushganiga qiziqib qoldim chota. Qiziqishim oshib ketdi. Ko'ramiz hozir. Yana o'sha qarmoqqa yaxshilab xo'rak qo'yib tashiyman. Ko'ramiz keyin. Voy do'stlar. Nimadir bor mana unda. Bu safar rostdan ham nimadir bor. Stop ketdi. Bu sazancha. Lekin juda mayda sazancha ekan. Tashlaveramiz. Qarmoq boshqa tashlamayman do'stlar. Bo'ldi chunki yomg'ir tashashni boshladi do'stlar. Yomg'ir tashyapti. Bitta-ikkita yog'ishni boshladi. Do'stlar, xullas uyga qaytamiz. Lekin hali erta. Do'stlar, havo yaxshi emas do'stlar. Yomg'ir yog'aydiganda. Mana qarmushkalarni qaranglar, tozalab ketgan. Cho'lchangi turibdi xolos. Toza bo'ldi. Stoykalar bor ikkita. Yo'lda cho'lchang. Mana bu yerda yana bitta qarmoq. Menimcha bugun ham yomon bo'lmadi. Sal joy topishimiz qiyinroq bo'ldi. Lekin yomon bo'ldik demayman, chunki Xudoga shukr qilish kerak. Bor, yo'q emas. Kimdirlar shu baliqdan dardi ham ishlolmayapti lekin. Ishlolmaganlaridan to'q tiqib, to'r qo'yib yurishibdi. Nimaga to'q tiqishadi? Chunki qarmoqda ushlasha olmaydi. Nimaga to'r qo'yishadi? Chunki qarmoqda ushla olmaydi ular. Shuning uchun to'r qo'yishadi, to'q tiqishadi shunaqa. Do'stlar, mana endi qarmoqlarni yig'ishtirib oldim. Xudo xolasa bu yerga qo'yamiz. Qo'ng'iroqchalarni joylashtiramiz. Bittasini chapasiga, bittasini mo'jasiga qo'ysak, bir-biriga umuman xalaqit bermaydi shunda.
Do'stlar, endi bugungi natijani ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Bo'ladi. Yomon emas. Sazan, ikkita sazan, uchta sazan, normalniy sazan. Qolganlari mayda bitta amurcha. Yarim kilodan oshiqroq. Mayda yuvaydigan joyi bor, bu yerda tusha olmasdim. Mana bu yuvaydigan joyi bor do'stlar. Baliqni hozir yuvib olamiz. Do'stlar, mana ovni ham ko'rdilaringiz. Yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman video. Do'stlar, videomiz yoqsa like bosib qo'yasizlar. Kanalda qolinglar do'stlar. Xudo xolasa yana tez kunlarda bundan ham qiziq videoda ko'rishamiz, bundan ham qiziq ovda ko'rishamiz do'stlar. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.